Bog'otlik uzumchilar zamonaviy agrobiznes ancha daromadli va muvaffaqiyatli biznes yo'nalishi ekanini isbotlamoqda. Hamkasbimiz Intizor Matchanovaning ma'lum qilishicha, bog'otlik uzumchilar 2020-yilda 2 million AQSh dollariga teng uzum mahsulotini eksport qilishni reja qilgan. Eng qizig'i tumanda tarmoqda yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarining bozori chaqqon va eksportga yo'naltiriladi. Albatta. Bog'ot tumani azaldan bog'dorchilikda nom qozongan. Dehqonbozor qishlog'ida 334 gektar yer maydoni mavjud. Shundan 246 gektarda uzum yetishtiriladi. Biz hozir Bog'ot tumanidagi Dehqonbozor qishlog'i Uzumzor mahallasidamiz. Bu yerda 4320 nafar aholi yashar ekan, shundan 810 ta xonadon mavjud ekan. Eng e'tiborli jihati, mana shu xonadonlarda yashovchi aholi o'zlarini tomorqasida yetishtirayotgan uzum mahsulotlarini chet ellarga eksport qilayotgan ekanlar. Albatta, tomorqadan unumli foydalanish haqida ko'p gapiramiz. Endi tomorqadan mana shunday eksport darajasigacha chiqib, daromad olayotgan xonadon egalari bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Yaxshi daromad olamiz. 12 sotikdan biz har yili 4 tonna olamiz. Endi bu degani 12 16 million pul oilaga ro'zigarimizga qo'shimcha daromad bo'lib. Xorazm sharoitida kuzda buni ko'mamiz, bahorda keyin ochamiz. Shuningdek, qishloqda 21 ta uzumchilikka ixtisoslashgan fermer xo'jaliklari bor. Har birida 10 gektardan yer ajratilgan bo'lib, bunda uzumning eksportbop navlari yetishtiriladi. Tumanimizdagi fermer xo'jaliklari yetishtirgan mahsulotlarni to'g'ridan to'g'ri Rossiya davlatlariga eksport qilib, o'zini mablag'ini o'zini schyotida aylantirib kelmoqdalar. Fermer xo'jaliklarimiz tomonidan bugungida takror kelgan mosh, meva, qovun, tarvuz mahsulotlarini eksport qilib kelmoqdamiz. G'afor bog'bon fermer xo'jaligidamiz. Ayni xirmon pallasi, bog'dan yangi uzilgan mevalar maxsus idishlarga joylanib, yuk mashinalariga ortilyapti. Bu bizlarning Xorazmning Toyfudan yuzimi bu, Toyfimiz. Bu yuzimni xudo xolosa eksportni boshladik. Bu birinchi mashinamiz ketdi, bozorga chiqib sotilmoq qoladi. Xorazm Voronish shahriga 10-15 yildan beri eksport qilamiz biz o'zimiz. O'zimiz yetishtiramiz, o'zimiz Rossiyaga mahsulot chiqaramiz o'zimiz. O'tgan yili 150 tonna eksport qilganmiz. Bu yilgi niyatimiz, xudo xolosa, 250 tonnadan oshirish niyatimiz bor. Endi undan ham ko'p olish imkoniyati bormi? Ha, undan ham ko'p olish imkoniyati bor. Kelasi yil xudo xolosa undan ham ko'p mahsulot olishga harakat qilib turibmiz. Endi mana eksport qilaman deyapsiz. Eksportga qanday talablar qo'yiladi? Birinchidan mahsulotingiz eksport bo'lishi kerak. Raqobatda bardosh beradigan bo'lishi kerak. Fermer xo'jaligida hozirda mavsumiy 12 nafar ishchining bandligi ta'minlangan. Qolgan fermer xo'jaliklarida ham shu kabi mahalliy aholi ishlamoqda. Asosiysi qishloq odamlari bir mahalla bir mahsulot tamoyilida mamlakatimiz eksport salohiyatiga munosib hissa qo'shmoqdalar.